Assalomu alaykum. Bugun ham sizlarga juda ham qiziqarli, juda oddiy, juda sodda ma'lumotlarni yetkazaman. Bu ma'lumotlarni o'zim ham yaqindagina bildim. İkkita farzandimdan keyin 3-chi farzandimda bu ma'lumotni aniqladim. Oddiy bo'lishiga qaramasdan, lekin biz uchun juda ham foydali, bolalarimizning komforti uchun, ularni sog'lig'i uchun ham juda ham foydali ma'lumot. Ko'pchilikning balki xabari bordir, lekin xabari yo'qlar uchun yangilik sizlar uchun bo'lishamiz. Mana bu pampirslar. Pampirslar ko'pchilik ko'p bolani ko'p bolaga yoqmaydi. Ayniqsa 3 oydan keyin boladan boqqan bolajonlarimizni ichilib qolishiga, qizarib qolishiga sabab bo'ladi. O'shunaqa sabab bo'lmaslik uchun mana bu pampirslarni bunday ochaslar ekanda. Mana birinchisi emas, ikkinchisi. Mana ikkinchisini olib tashlaysiz ekan. Mana shu ikkinchi rezinkani olib tashlasangiz, bolaga hech qanaqa neudobniy deydimi? Bo'lmas ekan pampers. Ayniqsa o'g'il bolasi bor, chaqalog'i yosh onalarga maslahatim. Obligatsiya shu narsa bilan doim olib tashlanglar. Ayniqsa o'g'il bolani. Mana bu hozir olib tashlaganim, mana bu olmaganim, ko'ryapsizlar, qanaqa farqi bor. Olmaganini siqadi. İkkita oyog'ini siqadi, degan murdqo'y organini siqadi, ikkita sonchalarini, oyoqchalarini, ostilarini siqadi. Mana olib tashlaganim, qanaqa sira bo'lmay turibdi. Mana shuni olib tashlashni men yaqinda bir insondan o'rgandim. Mana birinchisini emas, birinchi rezinka qoladi. İkinci rezinkani shunday yurtasizlarda. Shunday qilib olib tashlaysizlar ekan. Bolaga havo kirib turar ekan birinchidan. Ikkinchidan siqmas ekan. Uchinchidan agar pampersi juda ham to'lib ketgan bo'lsa, bizni ba'zi esimizdan chiqib qoladi-ku pampersi. Katta hojatini chiqazmaguncha hidi chiqmaydi. Juda ham to'lib ketgan bo'lsa, uje mana bu joydan sekin-sekin chiqishi boshlaydi. Uje ishton sekin xul bo'lishi boshlaydi. Shunda biz bilib olamiz. Mana ham keng bo'ladi. Dumboqqina oyoqchalari bor bolajonlarimiz uchun juda ham komfort bo'lar ekan. Bu birinchi ma'lumotim, ikkinchi ma'lumotim. Har bitta yosh ona ishlatadi Bepanthen mayiz. Bepanthen mayizni bolani tegi qizarib qolishidan, bichilib qolishidan, keyin har xil yomon salfetkalarni, kimikat salfetkalarni ta'sirlaridan bolada allergichni qichishish, qizarish, ya'ni mayda-mayda diabet toshmachalar paydo bo'ladi. O'shani oldini olish uchun hamma ona buni taniydi. Bepanthen mayizni hamma ona biladi. Lekin o'sha mayiz juda ham qimmat, 40-50 ming atrofida turadi. Lekin men sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan mayizim Bepanthen mayiz bilan birga-bir bir xil, xuddi bir xil sostav. Bu avval chiqqanda, lekin o'shani yarim narxi ham emas, 15-20 ming atrofida turar ekan mana shu. Lekin ikkalasini mana Dexpanthenol turibdi. Sostavi bir xil. Shunchaki mana dori darmon sohasida ham yangi chiqqan dorilar narxi baland bo'ladi. Qancha reklamasi zo'r bo'lgan dorilar narxi oshadi. Aslida ularni ichidagi anaqasi nima deydi, tarkibi bir xil bo'ladi. Xuddi shu Bepanthenning bu budjetli varianti, arzon varianti. 15 ming 20 ming atrofida turadi. A Bepanthenning nechi bo'l? 40 ming 50 ming atrofida turadi. Mana xuddi shu mayizni, lekin bu mayizni hamma aptekada ham bo'lmaydi, eng yomoni. Keyin hamma aptekachilar ham bu mayizni sotmaydi. Chunki bu juda ham arzon mayiz bo'lgani uchun bizda yo'q deb boradi. Men asosan bolani iloji boricha kam xarajat qilishga harakat qilib, o'sha Bepanthen mayiziga juda ham muhtoj bo'ldim. Ko'p ishlatishga majbur bo'ldim. Keyin bir buni xuddi bir budjetli variantini izlab ko'rib, mana xuddi shu mayiz bir xil sostav buni topib, buni ishlatishni boshladim. Bu bir xil, hech qanaqa farqi yo'q. Uchinchi maslahatim sizlarga, mana bu salfetkalar ishlatamiz. Hamma onalar ishlatadi. Birinchi o'rinda bolani tegini qizartiradigan, allergiya toshtiradigan, qichitadigan, mayda toshmalar toshiradigan birinchi sabab mana shu salfetkalarimiz. Bu salfetkalarni juda ham qulay bizga. Shundoq katta hojat kelganda tozalab olishimizga ham juda ham udobniy. Ishlatmaslikni ham iloji yo'q-da, lekin shu ishlatib turib, biz ziyonini kesib olish yo'lini sizlarga o'rgataman. Mana shu salfetkani 2-3tasini olasizlar. Olganingizdan keyin yarim stakan iliq suvga solib, bo'ktirib solasizlar-da, yaxshilab siqib olasizlar. Mana qaranglar, buni hozir mundoq siqqanda mana ko'pik chiqyapti. Ko'ryapsizlarmi? Bu xuddi jidki gelga o'xshagan narsa-da. Bu o'zingizlarni ham bir yuzingizdan artganingizdan keyin yuzingizda qizarish paydo bo'ladi. Bolani ham xuddi shunaqa tagini artgandan keyin qizarish paydo bo'ladi. O'shaning uchun buni bir marta iliq suvda yuvasizlar. Ham salfetka issiqqina bo'lib qoladi, ko'p bolani tegiga yoqimli bo'ladi. Ham buni yomon ichidagi o'sha jidki milasini yuvib tashlaysizlar. O'shani foydalansanglar. Nur ustiga Alloh nur. Bugungi ma'lumotlarim sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yosh onalarning tajribasidan sizlarga yana bo'lishishda davom etaman. Bugungi ma'lumotni yosh onalar uchun juda ham kerakli ma'lumot bo'ldi deb o'ylayman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyin yana bitta ma'lumot sizlarga. Bolani tegi juda ham qizarish to'xtamasa, mana mayizlarni surkisizlar. Agar shunda ham allergiya toshadigan bo'lsa, krahmal, oddiy krahmal. Boyiga bolaga har xil pudralar sepishadi. Detskiy pudralar bor, mundoq kichkinagina, rossiyskiysi bo'ladi, jonsiz bebini pudralari bor. Mana hozir rasmda bor pudralar.
O'sha pudralarni iloji boricha bolaga ishlatmanglar. Chunki men uni o'qib chiqib, katta saytlardan, Google'dan ham, amerikanskiy jurnallardan ham o'qib chiqdim. O'sha aynan o'sha Johnson's Baby, yana har xil pudralarni bolani organizmining terisida teri rakini keltirib chiqarar ekan. Ko'p ishlatganlar. Mana shunaqa statistik ma'lumotlarda shu narsa qayd etilgan ekan. Kim bolasiga juda ham ko'p o'shanaqa pudralar ishlatgan bo'lsa, har xil bolada keyinchalik sal bir narsaga allergichlik bo'lib qoladi. Har xil pamperslarga o'rganolmaydigan bo'lib qoladi. Обязательно qimmat pampers ishlatish kerak bo'lib qoladi yoki sal narsaga ko'tigi diyetist toshib ketadi. O'sha narsalar o'sha bizani kichkinagina ishlatib keladigan talqichalarimizda bo'lar ekan. O'shani o'rniga men xuddi o'sha jonsiz bebini talqini oldim-da, to'kib tashlab, ichiga kraxmal soldim. Kraxmal 100% tabiiy birinchidan. Ikkinchidan kraxmalda hech qanaqa bolaga ziyon tarafi yo'q. Kraxmalni yaxshilab yuvganingizdan keyin bolani tagini kraxmalni sepib qo'yasiz. Ertasi kuni ko'ring, shunaqangi yumshoq, mayin, oppoq bolani o'zi ham rohat oladi. Bola kechalari nima uchun ko'p yig'laydi? Nima uchun ko'p bezovta bo'ladi? Shu ko'ti achishi, tagidagi qizarishlar, har xil noqulayliklar sababli ham bolaga diskomfort bo'ladi. Bir safar kraxmaldan foydalaninglar, bir safar mana bunaqa Bepantenni zamina budjetning varianti Pantenol. Mana shuni eslab qolinglar, aptekalardan so'rab olinglar. Trishinalar, onani ko'kragida ham har xil trishinalar paydo bo'ladi. Yosh onalar uchun bugungi berayotgan maslahatlarim oddiy tuyulishi mumkin, lekin ko'pchilik bilmasligi mumkin. Ana mana 3-chi farzandimda bu ma'lumotlarga ega bo'ldim. Endigina yosh onalar, birinchi farzandini dunyoga keltirgan onalar uchun bugungi mavzuim foydali bo'ldi deb o'ylayman. Kimga kerakli bo'lgan bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Sog' bo'linglar farzandinglarni, sog' salomat, bardam baquvvat qilib o'stirishinglarga Alloh o'zi ko'makchi bo'lsin.